Barcha 12 ta viloyatga siz kutgan super mega chegirma ishlarimizni boshladik. YouTube ahli, obuna bo'lishni unutmang. Ayni siz kutgan eksklyuziv video обзор va to'liq запчасть lardan ma'lumot bilan sizlarga ma'lumot berib o'tamiz. Bugun video обзор da Cobalt avtomobili va yana bitta Cobalt va 12 va Damas va yana bitta Cobalt avtomobilimiz bor. Bularga kafolati bilan propan установка qilib beryapmiz. Qaytarib o'tamiz. Biz qo'yilgan oldi jihozga 1 yil kafolat beramiz, ballonga 10 yil. Sirdaryo metangizga obuna bo'ling. Ayni siz kutgan sifatli ishlarimiz bor. Kamera yaqinroq olib keling. Запчасть larimizga ahamiyat berib qo'ysa, Atiker original reduktor va специально mana shu motorga maksimum данные yetkazib beradigan Eron original форсунка. Buni ham подделка varianti yo'q, bemalol qo'ysalar bo'ladi. Ko'pchilikimizga savol berishadi, propanni hidi chiqmaydimi deb. Agar hididan qo'rqadigan bo'lsangiz, Fagimen mana bu shlankadan qo'yadigan bo'lsangiz, hidi chiqmaydi. Bu issiqqa, sovuqqa o'zini tusini o'zgartirmaydi. Propan sizga uzoq yil hidi chiqmasdan xizmat qilib beradi. Ha, aytgancha biz mana shu мелочь ni xomutigacha original qilib beramiz. Keling, sifatli holatda ishimizdan foydalaning. 24 ga 7 obuna bo'lishni unutmang.